Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Mana qilgan ehsoniy samarasini ko'ring. Mana azizlar, uyimiz juda ham yaqin qoldi bitishga. Bizga ehson tushirib beryapsiz, mana shu plastiklarimizga va qilgan ehsoningizni o'z o'rniga sarflayapmiz. Mana natijasi azizlar, mana quruq yer edi, beton quyildi, g'ish urildi, tom yopildi. Endi azizlar, oxirgi murojaatimizni qilyapmiz. Xudo xohlasa yana bir karra shu himmatingizni ko'rsatsangiz, yana qilgan ehson sadaqotlar mana shu plastiklarga tushirib bersalaringiz, oxirgi bosqich azizlar, inshaalloh bitirib yuboramiz. Mana shu to'rtta qizimizga uyni topshiramiz, xudo xohlasa. Azizlar, yana bir narsani qo'shimcha qilib qo'yishimiz kerak. Hozir yigitlarimiz aytishdi, bizga eshik romlar kerak ekan, hammom jihozlari kerak, vanna, vakuumina degandek. Bundan tashqari eng zaruri, ya'ni ustalarimizdan ish haqidan qarzimiz bor ekan, xudo xohlasa ustalarni ham haqqini berib yuborishimiz kerak. Oxirgi murojaatimiz, yana bir karra yordam qiling azizlar. Mana plastiklarimiz, Alloh qodir qilgancha, ko'p emas, 5000, 10000 bo'lsa ham azizlar, oz-oz yig'ilib ko'p bo'ladi degan xalqimizda chiroyli maqol bor. Yana bir karra e'tibor beramiz, xudo xohlasa azizlar, yana bir karra saxovatingizni ko'rsating. Uyni bitirib yuboramiz, xudo xohlasa to'rtta qizimiz chiroyli uyli bo'lib qoladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.